60 senga 98 talik корзина дисциплина kelgan. Bizimda qotib qolgan. Hop. Грибок lar ham qotib yotibdi. Yuzimdan qotib qolgan. Va aylanib yurganda tegib yurgan. Ha. Солнышка lar ham ochilib bo'lgan oxirigacha. Ko'tarilgan дисциплина tamom bo'lgan. Kuyib ketgan. Bu uchalasi komplekt almashadi. Xudo xohlasa, вилка lari butun turibdi. Xudo xohlasa, hozir alishtirib, чётко qilib beramiz. Changa 98 ta. Hop, o'zini корзина si kuyib ketgan. Лапка lar qiyshayib ketgan. Ha, plastinka orqaga bukilib qolgan. Komplektga temir chiqib ketgan. Заклёпка yirtilib. Заклёпка chiqib ketgan hammasi. Yo'q bo'lib ketgan. Ya'ni yengisi chuqur bo'ladi. Bundoq qilgani ham qalin. Bundoq qilgani ham qalin mana. Ancha qalin. Tag'in yurib ketdi-yu. Mana выжим ni o'zini заводской mana shunaqa chiqadi. Mana корзина. Mana bundoq qilganda лепесток baland turibdi. Mana buniki past turibdi. Kulmaydigan заводской, xudo xohlasa. Сцепление ham yumshoq bo'ladi. Чёткий bo'ladi. Hammasini moylab, смазка qilib qo'yib beramiz.